Kızlar yugurup gelgen paytta, kızalogum yığlamagin, borup onanga aytıp qoygan. Bu yoqda uchrashib qiyomatga qoldi. Men dunyo ahlining eng kofiriman, Firavndan ham battar kofirman dedim. Kallasini ol buni deb chidamayapti oyatlarga. Hajjoj juda ham g'azablanib ketdi. Ey Said, men seni o'ldiraman dedi. Ya'ni bunaqa paytda odamning tili kalimaga kelmay qoladi. Sen Alloh taologa jur'at qilyapsan-ku, lekin Alloh taolo senga balo jo'natmasdan halimlik qilayotganiga, senga fursat berayotganiga kulyapman dedilar. Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Allah-u Teala'ya hamd sana bilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e durud salavatlar bilen büyük bir kahraman hakkında yaklaşamız bugün. Tabiyenlerden biri Said ibn Cübeyr hakkında yaklaşamız bugün. Said ibn Cübeyr, korumsuz gene, yani bir korganizde, yani karatenli kişi bugünler olsun. Lekin ilimde maşallah, takvada, ibadette, o kişiga yetadigani bo'lmagan o'z zamonlarida. Said ibn Jubayr Umaviylar xalifaligi davrida yashaganlar. Hajjoj ibn Yusuf davrida yashaganlar va Hajjoj ibn Yusuf hokim bo'lgan Kufa viloyatini o'sha yerda qo'nim topganlar. O'sha Kufa viloyatida yashaganlar. Ilm tarqatib, odamlarga yaxshilik o'rgatib va hatto ishora qilib ko'rsatiladigan darajada olim kishi bo'lganlar. Faloncha olim bor u deb ko'rsatiladigan. U kishi kimsan Abdulloh ibn Abbosning shogirdlari bo'lgan. Abdulloh ibn Abbos u kishi juda ham katta olim ekanliklari haqida hech kim ixtilof qilmaydi. Katta insonlarning shogirdlari ham katta bo'lar ekan-da. Hajjoj ibn Yusuf o'zini xalifasiga sodiqligini ko'rsatishlik uchun ham ancha-muncha odamlarga zulm qiladi. Xullas xalifaga bo'ysindiraman deb turib, o'sha zamondagi xalifaga bo'ysindiraman deb turib, urush qilib, boshqa qilib, hatto ba'zi bir sahobalarni o'ldirishgacha boradi. Ulardan biri Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhu Makkada kishini o'ldiradi. Odamlar ikkiga bo'linib, Hajjoj ibn Yusufdan bo'yin tovlashadi itoat qilishlikdan. Ya'ni Hajjoj ibn Yusufga qarshi bo'lgan Abdurrahmon ibn Ash'as degan kishiga bayat qilib bundan bo'yin tovlashadi. Keyin uni ham mag'lub qilib, o'ziga bo'ysindirgandan keyin odamlar bunga yana qaytadan bayat qilishadi. Bayat qiladigan paytda Hajjoj ibn Yusuf misli ko'rilmagan bir usulni qo'llaydi. Aytadiki, "Mendan bo'yin tovlaganingda kofir bo'lganingga guvohlik berasanmi?" dedi. "Yo'q" desa o'ldiradi. "Ha" desa boshdan kalimasini aytib turib, o'ziga bayat qildirib tek qo'yadi. Ya'ni go'yoki bunga bo'yin tovlagan odam dindan chiqdi, kofir bo'ldi. Kofirligini tan olish kerak. Mana shunday majburlaydi odamlarni. Hatto rivoyatlarda aytiladi, minglab odamlarni o'ldiradi. "Kofir bo'lganingga guvohlik berasanmi?" dedi. "Yo'q" desa o'ldiradi. "Ha" desa aytganimizdek yana kalimasini aytib o'ziga bayat qildiradi. Ya'ni bu shariatda yo'q narsa aslida. Hajjoj ibn Yusuf oldiga odamlarni olib keladi-da, hozir aytganimizdek, bir kishini olib kelishadi. U odam Hajjoj ibn Yusufni ustidan masxara qilib kulib yurgan bo'ladi, hajviya qilib. Uni olib kelishadi-da, "Sen kofir bo'lganingga guvohlik berasanmi?" deysa, aytadiki, u "Men dunyo ahlining eng kofiriman, Firavndan ham battar kofirman" dedi. Uni maqsad o'ldirish bo'ladi uni. Kofir emasman desa o'ldirish bo'ladi. Lekin majbur bo'ladi, "Men kofirman" degandan keyin qo'yib yuborishga majbur bo'ladi. Ya'ni kofir bo'lganman deb turib, kim bunga bayat qiladi-da. Lekin ichida baribir yonib qoladi, uni o'ldira olmadim deb turib, gapida turish kerak-ku endi. Majbur bo'ladi. Alloh taolo qandaydir bir sharmanda qilib qo'yadi-da mana shunday yo'llar bilan. Cholni olib kelishadi, 80 ga kirgan chol. U chol aytadiki, "Men fitna davrida, urush davrida u ana Furot daryosini orqasida o'tirgan edim, o'zimning uyimda. Siz g'olib bo'ldingiz, sizga kelib bayat qilgan keldim." U aytadiki, "Holinga voy, o'lim bo'lsin senga. Nima uchun amiring bilan birga qarshi kurashmading u yoqqa? Shuning uchun sen kofir bo'lasan. Kofir bo'lganingga guvohlik berasanmi?" U aytadi, "80 yil Allohga ibodat qilganimdan keyin uyalaman Allohga kofir bo'ldim" degan. Hajjoj aytadi, "Bo'lmasa o'ldiramasan. O'zing bilasan, o'ldirsang o'ldiraver. Men qancha umrim qolgan Alloh biladi. Men Allohga iymon keltirib o'lganim, kofir bo'ldim deb o'lganimdan afzalroq" dedi. O'sha zohati o'ldiradi uni, kallasini oladi. Odamlar uni haqiga duo qilib, ya'ni rahmat aytishadi. Ya'ni Allohning rahmati bo'lsin senga deb rahmatli bo'lib ketdi deb achinishadi u cholga. Xullas, mana shunday paytda Said ibn Jubayr qochib ketadilar buni zulmidan va Makkaga borib yashirinadilar. Oradan 10 yil muddat o'tadi. Hali hanuz Hajjoj ibn Yusufni tashna, ya'ni tashnaligi qolmayapti. O'ziga qarshi bo'lganlarni hali ham itoat qildirishda, hali ham kalla olishda davom etyapti. Makkada 10 yil yashadilar Said ibn Jubayr.
Şu paytlarda Mekke'ye Haccac ibn Yusuf'nu Halid degan valisi amir bo'lib qoladi. O yomon odam bo'ladi. Makka ahli kelib aytishadi Said ibn Jubayrga: "Ustoz, bizga yomon amir bo'ldi. Sizning qayerdaligingizdan xabar topsa, sizni ushlab Haccacga topshiradi. Shuning uchun bu yerdan ketishingizni maslahat beramiz." Said ibn Jubayr aytadilar: "10 yil yashirinib yurdim. Bu yoqqa ham endi qochib yashirinib yurishdan Allohdan uyalaman. Nima bo'lsa, Allohdan ko'raman bu yoqqa. Allohga tavakkal" dedilar. Ko'p o'tmasdan o'sha Makkaning amiri Xolidning odamlari topishadi buni. Said ibn Jubayrni. Va ushlab Vosit degan joyga olib ketishadi. Olib ketishlaridan oldin qo'llarga kishan solishgan, atrofdagilari, shogirdlari bor, talish-bilishlari kuzatib qo'yishadi bu kishini endi. Shunda u kishi aytadilar: "Men ikkita sherigim ham bordi, ular ham shahid bo'ldi. Menimcha men ham shahid bo'lsam kerak. Shu olib ketishguncha men qaytib kelmasam kerak" dedilar. Qizlari chiqdi, kichkina qizlari. Dadajon qo'llarda kishon bo'lgandan keyin qizcha ham biladi qo'lga olinganlarini, qamalishlarini. Qizlar yugurib kelgan paytda qizalog'im yig'lamagin, borib onangga aytib qo'ygin. Bu yoqda uchrashuv qiyomatga qoldi. Said ibn Jubayrni vasiyatga olib ketishadi. Haccac ibn Yusufga uchrashtirgan. Kirdilar. Haccac ibn Yusuf zolim kishi endi. Haccac ibn Yusuf haqida ulamolar aytgan so'zlar bor. Aytishadiki, Haccac ibn Yusuf yaxshi amallar ham qilgan. İslam diyorlar ancha kengayishiga sabab bo'lgan, İslam diyorlar fath bo'lishga sabab bo'lgan, masalan, boshqa g'ayri dinlarni yurtlar fath bo'lishga sabab bo'lgan. Olimlar aytishadiki, Haccac ibn Yusufning hasanotlari, yaxshi qilgan amallari qilgan yomonliklar dengizga g'arq bo'lib ketadi deyishganda. Haccac ibn Yusuf oldiga kirdilar Said ibn Jubayr. Haccac aytdiki, "Oting nima?" dedi. "Kishi Said ibn Jubayr" dedi. Haccac aytdi, "Balki sen Shaqi ibn Kusayrsan" dedi. Yani teskarisini aytyapti. Said baxtli degani, Shaqi degani badbaxt degani. İsimlarini teskarisini aytib, "Sen shunaqasan" dedi. Said ibn Jubayr bo'sh kelmadilar. Ya'ni u kishida Allohdan bo'lgan haybat, ya'ni Alloh bergan haybat bor, Allohdan qo'rqadilar. Zolimni oldida bemalol aytdilarki, "Ota-onam yaxshiroq bilgan sendan ko'ra menga nima ism qo'yishligini. Ota-onam yaxshiroq bilardi sendan ko'ra." Keyin Haccac so'radi: "Muhammad haqida nima deysan? Hurmatsizlik qilyapti-da." Kusha aytdilarki, "Muhammad ibn Abdullah sallallohu alayhi va sallam haqlarida aytyapsanmi?" "Ha" deganda, "Alloh taoloning elchisi, Alloh taoloning risolatini yetkazdilar xalqqa, odamlarga sardor bo'ldilar, odamlarga bosh bo'ldilar. Yaxshilikka chorladilar, yomonlikdan qaytardilar. Bo'ynilardagi omonatni ado etdilar." Yana savol so'radi: "Abu Bakr haqida nima deysan?" "Abu Bakr Siddiq birinchi islomga kirdilar, payg'ambar alayhissalomga iymon keltirdilar. U kishidan keyin xalifa bo'ldilar. Hech bir dinda narsani ziyoda qilmasdan, hech narsani olib tashlamasdan, odamlarga zulm qilmasdan dinni yetkazishda davom etdilar. Payg'ambar alayhissalomning xalifalari edilar." "Xo'p, Umar haqida nima deysan?" Kush aytdilar: "Umar Faruq, Alloh taolo u kishi bilan haq bilan botilni orasini ajratdi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin eng ulug' sahobalarning ikkinchisi, jannatdan bashorat berilgan sahoba u kishi." Yana so'radi: "Usmon haqida nima deysan?" "Usmon radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ikkita qizlarini olganlar. Ruma qudug'ini kovladilar u kishi, ya'ni Ruma qudug'ini sotib olib musulmonlarga vaqf qildilar. Payg'ambar alayhissalom aytganlar, kim Ruma qudug'ini olib musulmonlarga bersa, u jannat ahlidan" deganlar. Kusham jannat ahllarida. "Ali haqida nima deysan?" "Ali radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amakivachchalari, jannat yigitlari sayyidi bo'lmish Hasan Husaynning otasi hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalomning kuyovlari Fatima onamizning erlari hisoblanadi bu kishi." "Umaviylar xalifasi haqida nima deysan?" "Kimi Alloh taolodan qo'rqadigan bo'lsa, Alloh taoloni rozi qiladigan bo'lsa, o'sha yaxshi bo'ladi" dedilar. "Men hammasiga yaxshi yoki yomon deb guvohlik bera olmayman." Aytdi: "Qaysi biri bo'lmasam yaxshiroq?" "Ichilarini Alloh taolo biladi" dedilar. "Men bilganimga guvohlik beraman, bilmaganimga guvohlik bera olmayman." Haccac aytdi: "Men haqimda nima deysan?" Said ibn Jubayrdagi haybatni qarangda, jur'atni qarang, zolim odam bilan gaplashib turganlarida. "O'zingni qandayligini o'zing yaxshi bilasan" dedilar. Bu javobni aytganlarida Haccac aytdi: "Seni fikringni bilmoqchiman men haqimda. Seni haqingda men gapiradigan bo'lsam, seni xursand qilmaydi aytadigan gaplarim. Eshitishni xohlayman, gapir" dedi. Ba'zi rivoyatlarda keladi, Said ibn Jubayr aytadilarki, "Men seni falonchi tanishingdan eshitganman, undan eshitgan, u Rasulullohdan eshitgan. Musulmonning qoni faqatgina 3 holatda halol bo'ladi. Ya'ni oilalik odam zino qilsa, dinidan qaytib ketgan murtad bo'lsa, yoki qasos olinadigan bo'lsa.
bundan boshqasiga Allohning oldida javob berasan. Qon to'kkaningga hammasiga javob berasan dedilar. Sen haybatli bo'lishlik uchun odamlarni bekordan bekorga qonini to'kyapsan. Hajjoj juda ham g'azablanib ketdi. Ey Said, men seni o'ldiraman dedi. Shunda u kishi aytdilar: "Sen meni o'ldiradigan bo'lsang, sen meni hayotimni barbod qilasan, lekin men seni oxiratingni barbod qilaman" dedilar. "Endi dunyoda o'ldirishing mumkin, seni lekin oxiratingni men kuydiraman" dedilar. U aytdi: "Kechirishimni xohlaysanmi? Sana kechirishingga men hojatim yo'q. Alloh taolo kechirsin meni" dedilar. "Ey Said, tanla, qanday o'ldiraysan" dedi. "Qanday holatda o'lish xohlaysan?" Said ibn Jubayr aytdilar: "Balki sen o'zing tanlagan qanday o'ldirishlikni. Chunki meni qanday o'ldiradigan bo'lsang, Alloh taolo seni xuddi shunday o'ldiradi" dedilar. Hajjot: "Jallod" dedi. "Kunda bilan qilishni olib kelgin" dedi. Kunda bilan qilishni olib keldi. "Kallasini ol buni." Said ibn Jubayrni boshlarini kundaga qo'yarkan, kush aytdilar, oyat o'qidilar. "Men yuzimni Alloh taologa burdim" dedilar. "Men yuzlandim Alloh taologa" dedilar. Shu oyatni o'qidilar, arabcha oyat. Hajjoj aytdiki, yuzini qibladan teskari qilib qo'ydi dedi. Yuzlarini boshqa tomonga burdi. Said ibn Jubayr aytdilar, "Baynama tuallu fa thamma wajhulloh." Ya'ni bunaqa paytda odamning tili kalimaga kelmay qoladi. O'lim paytda, kallasi olinadigan paytda. Lekin bu kishining xotirjamligini qarang. "Qayerga yuzingizni burmang, albatta Alloh tomonga burgan bo'lasiz" degan oyatni aytayaptilar. Bu orasida Said ibn Jubayr kulvoradilar buni Hajjojni gapirayotgan gaplaridan. Shunda Hajjoj aytadi, "Nima uchun kulyapsan?" desalar, Said ibn Jubayr aytadilarki, "Sen Alloh taologa jur'at qilyapsan-u, lekin Alloh taolo senga balo jo'natmasdan halimlik qilayotganiga, senga fursat berayotganiga kulyapman" dedilar. "Sen shunchalik jur'at qilyapsan, Alloh taolodan qo'rqmayapsan sen hozirgi qiliqlaring bilan, lekin Alloh taolo senga indamayapti, hech narsa qilmayapti seni. O'shanga kulgim kulyapman" dedilar. "Hayron qolyapman, Alloh taoloning halimligidan hayron qolyapman" dedilar. Battar g'azablanadi. Hajjoj aytadi, "Saidning yuzini yerga qaratib kallasini olgan." Yerga qaraganlarda aytadilar, Alloh taolo Qur'onda aytadi, "Biz yerdan yaratdik, yerga qaytaramiz va yerdan yana qaytadan tiriltiramiz." "Kallasini ol buni" deb chidamayapti oyatlarga. Ya'ni oyatlarki ketma-ket keladigan oyatlarga chidamayapti-da u. "Kallasini ol" dedim bu Allohning dushmanini. Gapini qaranglar, Allohning dushmanini kallasini ol. Bundan ko'ra Qur'ondan tez oyatlarni tez hujjat keltiradigan odam ko'rmaganman hayotimda. "Ol kallasini" dedi. Shunda Said ibn Jubayr aytdilar, "Ey Allohim, Hajjojga mendan keyin biron kishini o'ldirishni fursatini bermagin" dedilar. "Mendan keyin biron kishini o'ldira olmasin" dedilar. Shu bilan Said ibn Jubayr kallalar chopildi va shahid bo'ldilar. Hajjoj ibn Yusuf bo'lsa 15 kun o'tar o'tmasdan bir kasallikka chalindi. Kundan kun sog'lig'i yomonlashib, istamalab kechasi bilan bir bosinqirab chiqadigan bo'ldi. Said ibn Jubayrni, "Yo'qotinglar meni ko'zimdan. Bo'g'yapti meni, kelib nima uchun o'ldirding" deb bo'g'yapti meni. Rohat topolmadi bundan keyin. Qiynalib o'ldi shu kasalligi bilan. Yaqinlari tushlarida ko'rishdi uni, Hajjojini. So'rashdi, "Shuncha odamlarning qonini to'kding, Alloh qanday seni hisob-kitob qildi?" Hajjoj aytdiki, "Har bitta o'ldirgan odam uchun men ham bir marta o'ldirdi. Said ibn Jubayrni o'ldirganim uchun 70 marta qatl qildim." Musulmon kishi nima bo'lgan taqdirda ham bu dunyodan ketadigan bo'lsa hech narsa yo'qotmaydi. Chunki bir lahzalik dunyo bu. Musulmon kishi mukofotini, ajr savobini Alloh taolodan oladi. Va Allohning jannatlari bilan siylanadi kerak bo'lsa qiyomat kunida. Ha, zolim odam bo'lsa u odamni o'ldirib gunohini olgani qoladi xolos. Qaraydi, shu dunyoni o'zida kifoya qilsa bu narsa yo'q. Qiyomat kuni do'zax bilan ham jazolanadi hali. Shuning uchun zulmdan ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Ya'ni zulmning oqibati vahimali bo'ladi. Dunyoda ham, oxiratda ham. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, mazlum kishi duo qiladigan bo'lsa, Alloh taolo aytadi mazlum kishiga, "Biroz vaqt o'tib bo'lsa ham seni albatta duoingni ijobat qilaman" dedi. Ya'ni o'sha paytda ijobat bo'lish shart emas. Mazlum kishi duo qiladigan bo'lsa, Alloh taolo o'zi biladi mazlumga qanday qilib qasosini olib berishligini zolim kishidan. Zulmdan Alloh taolo o'zi asrasin hammamizni. Iymonlarimizni baquvvat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.